AQSh prezidenti Donald Trump BMT bosh assambleyasi ochilishidan bir kun avval BMTga a'zo mamlakatlarni eskicha ishlash usullaridan voz kechishga chaqirdi. 2000-yildan beri BMT ishchi xodimlari 2 barobar, byudjet esa 140%ga ortgani bilan bu sa'y harakatlardan natija ko'rmayapmiz, deydi AQSh rahbari. Trump BMT faoliyatini tanqid qilib keladi. Uning fikricha, tashkilot jahon bo'ylab insoniyat ishonchini qayta tiklashi kerak. Buning uchun BMT har bir ishga javobgarlik, mas'uliyat bilan yondashishi, haqiqatni fosh etuvchilarni himoya qilishi, jarayondan ko'ra natijaga e'tibor qaratishi kerak, deydi u. Trump dunyo yetakchilarini BMT faoliyatini qayta isloh qilishga, byurokratiyadan ko'ra insoniyat qadri, taqdirini o'ylashga chaqirmoqda. Guterish ishlab chiqqan o'zgarishlarni qo'llamoqda. Biz siz bilan hamkorlik qilishga tayyormiz. Ishonchim komilki, birga ishlasak, BMT faoliyatini isloh qila olamiz. Bu bilan insoniyat oldida kuchliroq, samaraliroq natijalarga erishamiz. Global uyg'unlik va tinchlikka tayanch bo'la olamiz, deydi Trump. Guterishning aytishicha, BMT faoliyatini global talablarga muvofiq qayta tartibga solish kerak. Jinsiy eksploatatsiya va zo'ravonlikni to'xtatishga qaratilgan yangi strategiyani yo'lga qo'ydik. Terrorizmga qarshi kurash, erkin so'z aytuvchilar himoyasi, tinchlik va xavfsizlik yo'lida BMTning oldida rejalashtirilgan ayollar tengligi dasturini ishga tushirdik. Bunda albatta byudjet masalalari ham hisobga olingan, deydi BMT bosh kotibi Antonio Guterish. AQShning BMTdagi elchisi Nikki Haley BMTni isloh qilish bo'yicha Amerika taklif qilgan deklaratsiyaga imzo chekib ulgurmagan tashkilot a'zolarini tezda ular safiga qo'shilishga da'vat etmoqda. Ishonamizki, birlashib islohotlarni amalga oshirsak, tarixiy yangi burilish yasay olamiz, deydi u. BMTga a'zo 193 mamlakatning 3dan 2 qismi deklaratsiyani qo'llab-quvvatlashini bildirgan. Ular orasida Xitoy va Rossiya yo'q. Amerika ovozi uchun Farog'at Eshbekova.